Suvni qarang, mana bu suvni. Bu mashinada suv nima qiladi bu, ha? Ey, bu hammani miyasiga chiqayotgan muammo bu. 50 ta mashina keldi mana shu problema bilan bizning oldimizga. 100 tadan ko'p odam telefon qilib maslahat so'radi. Keling, men sizlarga shu narsani o'rgatib qo'ya qolay. Sizlar bu narsani yechimini manga olib kelmasdan o'zinglar yechib yuboringlar. Faqat shu videoga bitta like bosib qo'ysanglar bo'ldi. Endi mana qarang, suvni qarang, mana bu suvni. Bu mashinada suv nima qiladi bu, ha? Shundoq mashinada. Bu qayerdan kiradi bu suvlar? Eng katta kiradigan ashaddiy teshigi mana shu bo'ladi. Mana. Почти hamma mashina Cobalt eskirgan sari mana shundan chiqib ketadi. Ikkinchisi mana bu yerdan kiradi. Kattani ukasi, bu teshikdan. Mana bu yoqda ham bor xuddi shunaqa teshik. Ana endi yuringlar, bagajga o'tamiz. Bagajida ham mana shu teshiklari bor. Mana shu yerdan kirishi mumkin. Mana yerda ham mana bunaqa joylari bor. Mana bu defekt, mana teshilgan, shunaqa narsalarga e'tibor beringlar. Hamma yog'ini yopdingiz, baribir suv o'tyaptimi? Yana bitta joydan bo'lishi mumkin. Elektrik agar sizga pult qo'ygan bo'lsa, elektrikka olib borib so'rang, qayerdan teshgan. Xuddi o'sha joyini yaxshilab yopib yuborsa bo'ldi. Shu bilan mashinangiz necha yillar quruq yuradi. Shu ko'rsatgan joylarimizni o'zinglar germetika qilib yuborsanglar bo'ladi. Germetikani Xozmakdan olsanglar bo'ladi. Agar o'zingiz qilishga erinsangiz, mani oldimga olib kelsangiz, men чётко qilib шумка qilib beraman birato'la. И umuman suv o'tmaydi. И mashina ko'pda bo'ladi. Xizmatingizda har doim Don Zafar.